Hop, bu dersimiz ancakine kızıl boladı. Çünkü bu dersimizde bize fail okuşge hareket kılamız. Fail okuşge hareket kılamız diyenimden maksat şu. Man hazır okuyduğum failim mana nimamda boladı, tizimimde boladı. Yani sistemde boladı. Haklasıyla başka şeyde boluşu mümkün elbette. Yani link arkalayım okuşumuz mümkün. Ola geyim toxtalamız. Fakat hazır çöntürk geçim. Geriye bulgen kısmını çöntürşge hareket kılaman. Demek bizden ummamagen de şuna kekte metodumuz var. Yoldan yazılıp görüştük etmekçi meseleye. FS modülden faydalanırız. FS metodundan faydalanırız. Metod meselelerde modülden faydalanırız. Yolda Apple file modülü var. Şurada yaptım. Ondan giyin fs.write kiçkine derbette. Write file diyen iki de metodumuz var. Bu modülün iki de metodu var. Append file, file'ını koşu verirdi. Write file, file'ını yazı verirdi. Undan tashqari nima bor? Undan tashqari read file bor. Shu yerda xohlasangiz yozib keting. Read file bor. Va hokazo bunga o'xshagan metodlari bor. Ya'ni fs ning shunga o'xshagan metodlari bor. Bularni ko'rishimiz mumkin bizga. Va yana bitta bor. Misol uchun unlink deb yozib ketgan bo'ladi. Unlink o'chirib tashlash uchun ishlatiladi. Ko'rganingizdek 4 ta metodi bor ekan hozirning o'zida. Tushuntirib ketaman. Read file o'qish uchun ishlatiladi. Append file qo'shish uchun ishlatiladi. Write file yozish uchun ishlatiladi. Unlink o'chirish uchun ishlatiladi. Shu ikkalasi nima farqi bor? Qo'shadi, yozadi deyapsiz deyishingiz mumkin. Append file faylni ustidan qo'shadi, write file overwrite qiladi, ya'ni ustidan yozadi. Ya'ni qo'shmaydi, ustidan yozadi. Tushundinglarmi? Ya'ni sizlarning nimadir misol uchun shunaqa yozuvlar bo'lishi mumkin. Sizlar a degan yozuv qo'shmoqchi bo'lsangiz, shunaqa qilib ustidan yozib beradi. Appinchi, sizlar shunaqa yozuvlar bo'lsa, a qo'shmoqchi bo'lsangiz, oxiridan qo'shib beradi. Shu mantiqi shu. Buni tushuntirishga harakat qilaman. Faqat birinchi navbatda bizga bitta fayl kerak bo'ladi. O'sha faylni ichini o'qish uchun keldim. Folderim ichida yangi bitta fayl kiritaman. Text fayl bo'lishi mumkin. Keldim. Shunchaki test.txt dedim. Txt fayl kiritdim. Bu yerda yozib ketishimiz mumkin. Test. Xohlagan ishimiz mumkin bu arada. Shu testlarni kiritdim. Shuni o'qishga harakat qilamiz biz kod orqali. Shundaylar. Bularni yozib turaman. Chunki bizaniki hozir read file mavzuyimiz. Birinchi navbatda bizani fs modulimiz bor. Buni sahifaga daxil qilishimiz kerak, sahifaga kiritishimiz kerak. Const fs nima qilishimiz kerak buni? Require qilishimiz kerak albatta. Shuda fs dedim. Va fs ni require qilganingizdan keyin fs ni hozirgina aytganimda read file metodi bor. Read file deganimdan chiqib kelish kerak, faqat chiqmadi. Ya'ni snippetlarim katta ehtimol bilan istifoda qilinmagan. Bu yerda bizga birinchi parametr sifatida qaysi faylni o'qishimiz kerakligini bildirishimiz kerak. Shu documentationga kirishimiz mumkin edi, faqat documentationga kiritmadi. Bir daqiqa. Coding assistant for Node.js is disabled. Assistant o'chirilmagan ekan, o'chirilgan ekan. Bu yerda enable qilib qo'ydim, yoqib qo'ydim. Nima uchun bilmayman, yoqib qo'yganda oxirgi marta. Katta ehtimol bilan tizimni yangilaganimdan keyin o'chgan bu. Ko'rganingizdek darrov kiritdim. Qaraylik, buni ustiga borganimdan keyin menga nima so'rayapti? Path so'rayapti. Birinchi qism sifatida yo'nalishni belgila. Undan keyin optionlaring bo'lsa optioningni kirit xohlasang, undan keyin callbacking bo'lsa callbackingni yoz deb shundaymi? Ustiga bossanglar xohlasanglar bu yerda ham yozib qo'ygan. Qaraylik, function sifatida read file'ni ishlatsanglar, sizlar path ishlatar ekansizlar, path kiritishingiz kerak, option kiritishingiz kerak, callback kiritishingiz shart. Shundaymi? Bu yerda yozib ketgan documentationni ham tepadan o'qishingiz mumkin albatta. Shu yerda yozib ketishgan documentationini o'qib chiqishingiz mumkin. Bu yerda albatta bizani ishlatayotgan metodimiz yozishmagan. Pastroqda bo'lmasa, ana o'zining documentation ham bor internetdan qidirib topishingiz mumkin albatta. Faqatgina juda oson narsa bo'lgani uchun documentation ko'rsatib o'tirmayman. Birinchi parametr sifatida nimani o'qishimizni bildirdik. Ikkinchi parametr sifatida error yoki data kelishi mumkin. Agar bu yerda tushuntirib ketaman, shunda hozir tushunadinglar buni. Agar error ko'rsanglar bu yerda, ya'ni agar bu yerda error ko'rsanglar, demak pastda men errorni ushlashim mumkin, tushundinglarmi? Agar error kelsa, shu errorga keladi, men pastda yozishim mumkin. Agar men datam kelsa, shuning ichidan data keladi, ya'ni shu narsa data, tushundinglarmi? Ham bu yerda albatta xohlagan narsa yozishinglar bo'ladi, pastda shunaqa qilib ishlatsanglar bo'lgan. Qisqartirib chiroyli qilib data deb yozdim. Faqat bu bufferlangan holatda keladi. Buni ham hozir tushuntirib beraman, nima deganligini. Shuning uchun kelinglar xohlasanglar, agar xato bo'lsa, console logda xatoni chiqar deylik. Ya'ni shu xato xohlasangiz to'liq qilib yozsanglar, pastda ham to'liq qilib beringlar. Tushundinglarmi? Qisqartirib yozsanglar, e deb ketishingiz ham mumkin. E bu yerda ham, e bu yerda ham e deb ketishingiz ham mumkin. Xohlaysizlar bo'lsa, xohlagan narsa desanglar bo'ladi. Faqat past ismini shunaqa qilib yozsanglar bo'lgan. Undan keyin console log dedim. Console log ichida datani ekranga bostiraylik. Mana mana bu data. Tushundinglarmi? Bufferlangan holatda keladi. Nima uchun bufferlangan deyotganimiz tushunasizlar. O'sha yerda shunchaki o'zini yozib turaylik hozircha. Read file'dan foydalandim ko'rganingizdek.
Bana nima qilishim kerak? Endi buni o'qishim kerakman. Xo'p, keling o'qishga harakat qilaylik. Note file o'qish enter tugmasini bosdim. Va ko'rganingizdek buffer degan holat shu. Menga bufferlangan holatini berdi buni. Ya'ni konsoldan bufferlangan holatini o'tkazib, buni boshlab tushuntirib o'tirmayman, lekin tushuntirishim kerak bo'lgan qismi shu. E'tibor qiling, test deb yozilgan, to'g'rimi? Test 54 T ga to'g'ri keladi, 45 E ga to'g'ri keladi. 53 S ga to'g'ri keladi. Ya'ni ST tushundinglarmi? Bularni o'zi hex karakterlar seri deb tushunsanglar bo'ladi. 54 yana T ga keldi, ko'rdinglarmi? Undan keyin bitta joy tashlash, shu space belgisimiz R ga 20 ga keldi. Tushundinglarmi? Undan keyin yana takrorlanadi, yana takrorlanadi, yana va yana. Va shu oxirida katta ehtimol bilan new line ni belgisi bu, katta ehtimol bilan ya'ni yangi line ga o'tishini belgisi yoki bo'sh belgi oxiridan shu narsani qoldirib ko'rganingizdek. Yo'q, bu oxiridagi ham shu test belgisi ekan, 6 ta ekan, ko'rinishlar 5 ta deb o'ylabman. Oxirida ham qoldirgan, faqat oxirida joy tashlanmagani uchun shuni o'zini ko'rsatib berdi. Xohlasanglar, bitta joy tashladim, ko'rdinglarmi? Boshqa tashlataman. Oxirida yana 20 kelib chiqadi. Faqat shu yerdan kelib T deb ketaylik. 20 ni ko'rish uchun ishlatdim. Ko'rganingizdek 20 keldi, yana 54 uchun yana T keldi. Shundaylan bufferlangan holat. Men bu bufferlangan holatidan qutulmoqchi bo'lsam, nima qilishim kerak? Datani stringga ko'chirishim kerak. JSON ga ko'chirsak ham katta ehtimol bilan chiqarib bersa kerak. Tashlab ko'raylik, faqat JSON fayllari nima uchun ishlatiladi? Sahifaga chiqarish uchun ishlatiladi. Bu yerda ko'rganingizdek juda bemani narsa deb bizga bufferlangan holatini berdi. Baribir bufferlangan holatini shunchaki JSON da yozib berdi. Ko'rdinglarmi? Xohlasak eng osoni nima qilishimiz kerak? Buni stringga ko'chirishimiz kerak. Shundaylanmi? To string deyishimiz kerak. Stringga ko'chirsak, biz o'zimiz bilgan yozuv holatida chiqarib beradi. Bosdim va ko'rganingizdek test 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 chiqarib berdi. Ya'ni bu yerda tushuntirishim kerak bo'lgan boshqa narsa yo'q menimcha. Endi bitta narsaga e'tibor qilishingizni so'rayman. Shu qismda men kelib shunaqa narsa yozsam, shu yerda konsol log ichida o'qish ishlanmalari bitdi yoki tugadi. Tugadi dedim. Misol tariqasida yozdim buni, shunchaki. Endi sizlarga savol, qisqagina o'ylanglar. Shu qismi birinchi ishlaydimi, shu qismi birinchi ishlaydimi? Ya'ni shu metodni ichi birinchi ishlaydimi? Albatta bu emas. Shu metodni ichi birinchi ishlaydimi yoki shu ishlaydimi? Ya'ni menimcha topdinglar, shunda ham Node.js nima dedik? Event driven ishlaydi dedik. Shu qismda shu qismni ishlashini shu qism shu to'g'riroq aytadigan bo'lsam, shu qism ishlashi uchun shuni kutib o'tirmaydi. Tushundinglarmi? Shu qism ishlashi uchun shuni kutib o'tirmaydi. Yana bir marta takrorlab ketdim. Ishlatib ko'ramiz, xohlasanglar. Ko'rganingizdek o'qish ishlanmalari tugadi dedi birinchi, chunki bu birinchi ishladi, chunki biz bunga yarapta assistent berdik, o'sha assistent buni ishini hal qilib berdi, bu assistent qolib ketdi, ya'ni bu assistentni ishlari tugamadi. Tushundinglarmi? Nima qildi? Tugatgandan keyin bu ko'rindi. Buni oldini olish uchun shunchaki kelib shu yerda yozishimiz mumkin edi. Ishlatdim, ko'rganingizdek ishladi. Faqat buni ham boshqacharoq qilib yozaman desanglar, sync metoddan, sinkron metoddan foydalanishinglar mumkin. Buni qanaqa qilib tushuntirib beraman. Const misol uchun fayl dedim, faylimni olaman. Tushundinglarmi? Faylimni qanaqa qilib olaman? fs read file sign, ko'rganingizdek pastda turibdi. Sign metodi bilan man test.txt ni olaman. Tepada o'qigan modulim, shu tepada o'qigan faylimni o'zi. Shu faylimni oldim, ko'rganingizdek tugatdim. Qanaqa qilib oldim? Oxirida sign belgisi bilan oldim bu safar. Undan keyin console logda xohlasanglar ko'rsatishimiz mumkin. Buni nimani ko'rsatamiz? Faylni ko'rsatamiz. Nimaga ko'chirilgan holatini, stringga ko'chirilgan holatini. Tushundinglarmi? Ana undan keyin xohlasanglar console logning ichida fayl o'qilishi tugatildi deyishimiz mumkin. Misol tariqasida shuni olib tashlaylik, chalg'imaslik uchun. Ikkita keladi chunki shuni ham yopib tursak bo'ladi. Yopdim. Ya'ni xuddi shu narsani o'zini sinkron ko'rishda ko'rdik bizlar. Ya'ni bu yoqda nima? Bu yoqda shu narsa shu ishlasin birinchi, undan keyin shu ishlasin, undan keyin shu ishlasin. Tushundinglarmi? Qoldim. Ishlatamiz. Va ko'rganingizdek birinchi string holatiga ko'chirib, anamdan keyin buni ishlatdi. Ya'ni shuni agar men o'rnini ko'chirsam, birinchi bu o'qiladi. Ishlatdim va ko'rganingizdek fayl o'qilishi tugatildi, undan keyin stringni yozib berdi. Tushundinglarmi? Ya'ni bu sizlarni xohishingizda, xohlasanglar sinkron modulidan foydalaning, xohlasanglar shunchaki asinkrondan foydalanishingiz mumkin. Bu sizlarni xohishingizga bog'liq. Okay, bu yerda read file bilan tushuntiradigan narsalarim shulardan iborat va kelasi darslarimizda event file, write file va unlink metodlarini ko'rishga harakat qilamiz.